Assalomu alaykum hammaga. Azizlar, men bugun sizlarga Evondan yana zakaz qilgandim. Shu zakazlarim keldi. Shularni bir qator ko'rsatib o'tmoqchiman. Esingizda bo'lsa, oldingi videorolikimda aytgandim, kompaniya menga duxi sovg'a qilgan edi. O'sha sovg'am shu safar kelish kerak edi. O'sha sovg'am keldi, ya'ni men mana buni mana shu duxini tanladim deb sizlarga ko'rsatgandim, lekin buni emas, boshqasini tanladim. Bu fikrim o'zgarishiga hech qanaqa bir jiddiy sabab yo'q, chunki ikkalasini ham hidi qanaqaligini bilmasdim. Просто qaror qildim boshqasini zakaz qilishga. И o'sha zakazim, ya'ni sovg'am mana shu. Mana menga kompaniya jo'natgan sovg'asi. Chiroyliga qaringlar. И хиди вообще зор экан, менге рисам яқты. Нима дейді, өткір хидли, яғни. Как раз хозирги мана шу сувуқ ҳаволарда ишлатадиган духи экан. Компанияга сувуқ учун ўзими миннатдорчилигимни билдириб қоламан. Менге жуда ҳам яқты. Хўш, кейинги нарсаларим. Ундан яна ўзимга мана бундай набор духи заказ қилдим, яъни ўзимни мунақа лосьони билан, яъни билла мана. Кўришингиз мумкин. Mana shunday korobkalari deydi, juda ham chiroyli upakovkalari, to'g'risini chiqarib oldim korobkalaridan video olishga xalaqit qilmaslik uchun. Buni ham hidrasi ham zo'r ekan, nejni rasi ham zo'r ekan. Buni даже nima deydi, katalogdan ko'rib hidlab ham ko'rmagandim, tavakkal qilib shunday zakaz qilib o'rgandim. Hidi вообще zo'r ekan. Mana bu losyoni esa krem, ya'ni qo'lingizga surkasangiz bo'ladi, ya'ni badan uchun bu. Mana bu duxi qanday hidli bo'lsa, bu losyoni ham xuddi shunaqa ekan, i aytib o'tdi, juda ham uzoq turar ekan. Rasa ham zo'r ekan, menga rasa yoqdi. Adashmasam 650 rublga oldim menimcha. Mana. Keyingisi yana qo'l krem zakaz qildim. I mana bunday yuz uchun maskalar zakaz qildim. Bu safar maskalardan foydalanib ko'rmoqchiman. Albatta, doimgidek hidlari rasam shirin, juda ham yoqimli hidli. Buni ishlatish tartibi, mana bu paxtaligidan ikkita zakaz qildim, zapas bo'lish uchun, keyingi katalogda murch yo'qib qolar. Shuning uchun bularni ishlatish tartibi: tozalangan yuzga, ya'ni bironta tonik bilan yuzingizni tozalab artib bo'lganingizdan keyin toza yuzga surkaysiz. Surkaganingizdan keyin 20 minut turar ekan, 20 minutdan keyin iliq suvda yuvib yuborasiz ekan, bo'ldi. Shu qani ishlatib ko'ramiz, qanday natija berar ekan. I mana bundek namlantiruvchi, ya'ni losyon zakaz qildim yuzni tozalash uchun. Tozalaydi i namlantiradi, shunaqa losyon zakaz qildim. Buni ham ishlatib ko'raman. Endi doimgidek shampun zakaz qildim. Bu safar boshqacharoqdan, kokosligidan, ya'ni s maslim kokos deb yozilibdi. Shampunlari juda ham yaxshi. Meni umuman Evonda hamma narsasi to'g'risi menga yoqyapti. Yana nima? Rexona. Rexona emas, dezodorant ayollar uchun. Bularni hali ochib ko'rmadim. Ikkita bundan zakaz qildim, i nabor sovun zakaz qildim. Nabor ichida to'rtta bo'lar ekan. Adashmasam 140 rublga zakaz qildim buni. 140 rubl edi. 140 bo'lsa donasi 35 rubldan tushibdi. Mana menimcha hamma narsani ko'rsatib bo'ldim. Mana shular 1600 rubl bo'ldi. I men 1600 emas, 1400 qancha ham to'ladim. Menga 20% skidka berishdi. Bu skidkaning ichida yana manular 200 skidka. O'zi saytga kirganingizdan keyin представительlar uchun alohida o'zi boshqacha kataloglari ham bo'lar ekan, ya'ni yaxshigina bes skidkayu, lekin narxi yaxshigina arzon katalogdan ko'ra. Misol uchun mana bu nabor duxi katalogda 1100 mikan shunaqa turadi, men 650 rublga zakaz qildim. U unaqa imkoniyat nimaga berilar ekan, chunki o'sha ichki katalogda, ya'ni o'zingiz uchun представительlar uchun alohida o'sha skidochniy katalogdan zakaz qilasiz ekanda, misol uchun kimdir tanishingiz, o'rtog'ingiz yoki bironta shunaqalar zakaz qilsa, misol katalogdan ko'rib, siz u katalogdan olib turib, o'sha arzon skidochniy katalogdan olib turib, ustiga
qo'yib bemalol foydalanish uchun sotish imkoniyatiga ega bo'lar ekan. Shuning uchun ekan представительlarga shunaqa katalog tavsiya qilinar ekan. Endi men buni sotish uchun emas, o'zim uchun oldim. Rasam hidi zo'r ekan, vabshe zo'r ekan. Menga rasam yoqdi. Mana zakazlarim shulardan iborat. Menimcha a'zo bo'lib turib, misol registratsiyadan o'tsangiz juda ham yaxshi narxda olar ekansiz. Misol uchun oddiy supermarketlardan misol shampun olasa, mana misol Sios, tam yana nima bor? Har xil mana supermarketlarda bo'ladi-yu, Style liniya, yana hozir nomlari esimdan chiqib qoldi. Head and Shoulders, Pantene Prive, shunaqa shampunlar bor-a, ishlatib ko'rgansizlar hammanglar, lekin ularni kamida 200 rubldan olasiz, borani 150 rubldandir. Shunaqadan olasiz, lekin ularni постоянно men o'shanaq shampunlardan ishlatardim, lekin hozir mana Evondan olyapman, shampunlaridan juda ham nima deydi? Shampunlar menga juda ham yoqdi. O'shuning uchun постоянно bo'ldi, endi unaqa joylardan olmayman. Faqat shu Evondan shampunlardan ishlataman. Menga rosa ham yoqdi. Sochim quruq bo'lganligi uchun menga qandaydir nuqta to'zitvormayapti, sochimni yuvgandan keyin rosa ham yaxshi silliq qilib qo'yapti. Endi silliq qilgan qanaqa hali ukolatka qilgandek silliq emas, har holda mayin chiroyli qilib qo'yapti sochimni. Yoqdi. Yoqmasa men ovora bo'lib zakaz qilmasdim, pulimni sarflab yoqqanligi uchun mana zakaz qilyapman. Men ham sizlarga to'g'risi tavsiya etaman. Evondan misol uchun a'zo bo'lib turib o'zingiz olsangiz anchagina arzonga olasiz. Supermarketga qaraganda, har xil parfyumerli magazinlarga qaraganda anchagina arzonga olasiz. Mana misol mana shu shampun skidka bilan ungacha 70 rublgami tushdi. Anchagacha yetadi misol o'zingiz ishlatsangiz, oilaviy ishlatsa ham anchagacha yetadi mana. 400 mg ekan. Bemalol yetadi. 200 rublga olgandan ko'ra shunaqa olgan yaxshi. Конечно, bu meni shaxsiy fikrim. И yana bir xil kompaniyaniki bo'ladi. Ishlatayotgan mahsulotlaringiz bir xil bo'ladi. Mana shunday azizlar, agar sizlarga videom yoqdi deb umid qilaman. Mana bunday mana kataloglar ham kelibdi bu safar. Luchi podarki от Avon degan. Juda ham chiroyli. Buning ichida ko'rsanglar har xil duxiylari bor. Odamni olgisi kelib ketadi to'g'risi. Mana buni ol, mana buni tanlamasdan buni tanladim men. Balki keyingi safar может buni ham zakaz qilarman, deki o'zim uchun ishlatish uchun bilmadim. Alloh nasib qilsa albatta. Mana shularda ham rosa ko'pchilik maqtashgan o'tsiflarda qizlar har xil YouTube'da rus qizlari ayniqsa rusda ham maqtab yozishgan. Haqiqatan ham mahsulotlari yomon emas. Mana tush bilan qalam nabor bu 300 rubldan tashqari yana sizga skidka ham beradi. Mana bu dushini o'rtog'im rasa maqtadi, zo'r ekan. Juda ko'pchilik bilar ekan Evonni, shu ko'pchilik ishlatgan ekan. O'shuning uchun hammalarga to'g'risini aytsam, registratsiyadan o'tishingizni maslahat beraman. Katalogdan ko'ra anchagina 20% 30% skidka bilan olishingiz mumkin ekan. Mana keyin mana bundek otkritka deydimi, hozir ko'rsatayman. Mana bunday narsa zakazim ichiga sop qo'yishibdi. Bu hozirgi ko'rib o'tgan duxiyimizdan deb ko'rsa bo'ladi. Rosa ham hidi yoqyapti, to'g'risini aytsam shu. Yozga ishlatadigan atir ekan. Bitta mushkoy. Bu nima uchun qo'yilgan? Menimcha bironta tanishingiz yoki o'rtog'ingizga berishingiz kerak menimcha shunaqa haliga. Mana buni ko'rdim, misol podarka qilib bersangiz, buni ko'radi-da, misol hidlab ko'rib, duxi yoqib bo'lsa, vdruk zakaz qilar. Menimcha shunaqa nima bo'yicha, taklif bo'yicha sop qo'yishgan menimcha. Yana bilmadim. Xullas shular. Endi obichni kataloglarni ko'rsatmayman. Anchagina yana har xil skidkali naqalari ham kelgan mana. Bitta har xil narsalari bor. Mana naborlar, mana sumka bilan sharf 1100, ya'ni 1200 rubl. Vot такой tonika bilan kolgotki 1000 so'm.
Yana bu da sumka bilan, mana bu sumka bilan mana bu ko'ylak mana 1899 rubl mana bunday qo'limda ko'rsatdi, tushunarli bo'ladi. Bu ko'ynak tonika bilan mana bu kolgotka 999 rubl. И шарф bilan mana bunday sumka 1199 rubl. Mana bunday kosmetichka, tush, yana nima? Qanaqadir gel, shu nabor xullas 459 rubl ekan. Mana bu yerda har xil narsalar bor. Nima demoqchiman? Menga kompaniyani mahsulotlari yoqdi. Sizlarga ham tavsiya etaman. Agar qiziqtirgan savolinglar bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Kanalimga obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, sog' omon bo'ling.